Saloh aka, 100 000 pul bering. Nima qilasan 100 000da? Qarang, Saloh aka, mana shu 100 000 pulga такой uch xonali yangi kvartira olib, arendaga berib qo'yamizmi? Oyma oy soqqa kelib turadi. Ey, yo'q, bu biznes ham bo'lmaydi. Topdim. Moshina olib, arendaga chiqaramizmi? U ham oyma oy soqqa. Ey, yo'q, ey. Yandex ham boykot bo'ldi-yu. Onasini emsin, milliy taom ochamiz. Bizani xalq nimani yaxshi ko'radi? Ovqatni. Soqqani bosamiz. Nima dedingiz? Xotin, kasal pasal emasmisan? Qanaqa milliy taom, qanaqa kvartira? 100 000ga nima beradi? Вот именно, Saloh aka, 100 000 pul hech narsaga yetmaydi. Restoran ham ochib bo'lmaydi. Bergan pulingiz o'zi 100 000 pul. Nima qilasan, qayerqa ishlatasan deb so'ravera, so'ravera, qayerqa ishlatardim? Sizni kiringizga порошок olib chiqaman, uyga non olib chiqishim mumkin yoki nimadir kerak bo'lib qolishi mumkin uyga. Undan ko'ra yana 100 000 bering. O'zi 100 000 pul so'raverasiz, xuddi 1 milliard bergandek. Kiringiz Ey. Qalay, нервный. Adashib ketdim.